10 sinf o'quvchisi BMWda urib ketgan yo'l patrul xizmati xodimi vafot etdi. Joriy yilning 25 fevral kuni 10 sinf o'quvchisi BMWda urib ketgan yo'l patrul xizmati xodimi vafot etdi. Bu haqida Ichki ishlar vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, 25 fevral kuni 21:48 larda Toshkent shahrida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xodimi inspektori kichik serjant Hosilbek Eshnazarov 10 sinf o'quvchisi bo'lgan voyaga yetmagan haydovchi boshqaruvidagi BMW rusumli avtomashinaning urib yuborishi oqibatida hayot uchun og'ir tan jarohatlarini olgan. 3 kun davomida shifokorlar nazoratida bo'lgan ichki ishlar organlari xodimi ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etadi. Ichki ishlar vazirligi rahbariyati va ko'p sonli shaxsiy tarkibi Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasi, jinoyat xavfsizligi xodimi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi, yo'l patrul xizmati brigadasi, 2-batalyoni, 4-safarbar guruh, yo'l harakati xizmati inspektori kichik serjant Eshnazarov Hosilbek Beknazar o'g'lining vafoti munosabati bilan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etadi deyiladi xabarda. Kichik serjant Hosilbek Eshnazarov 2022-yildan ichki ishlar organlarida fidokorona xizmat qilgan. Uning ortidan qadrli ota-onasi, suyukli ayoli, 2 nafar o'g'il va 1 nafar qiz farzandlari qoldi. Eslatib o'tamiz, avvalroq mazkur holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilganda